Azov'a işonçlar aviyabiletler fakat bizde 5 hükümetler olsa aeroportu 100% özüm cevap verip aeroporttan vunuk ve emin vunuk aeroporttan 5 problemi to samolyotke çıkan seç kanka problemasız özüm cevap verip utkanama. Ajdan yazarı geçe. Emin de ajdan yazarı geçe özüm kuzatıp koyamad. Assalamu alaikum barcha barchaga, salomlashuv Shahob Show va Jondor UZ kanalini obunachilari, Jondor UZ kanalidan aviabilet so'raganlar, aka-ukalarimiz uchun bu videomiz. Bilet narxlarini so'raganlar, videoni darhol kuzatib borsangiz, biz videolar davomida biletlarimiz tuda vratni va O'zbekistonga ketish, Tojikistonga, Qirg'izistonga ketishda bordi, keldi va O'zbekistondan kelishda, Tojikistondan kelish narxlarini aytib o'taman, aka-uka opa-singillarimiz, videodan uzoqlashmanglar. Aviabilet narxlarini chiqaring deganlarga aviabilet narxlarini chiqaramiz. Tuda biratni biletlari juda ko'pchilik so'rabdi. O'zbekistonga granitsa qilib kelsa bo'ladimi deb. Albatta, O'zbekistonga granitsa qilib kelishlaringizni maslahat beraman. Keyin juda ko'pchilik 3 oy chiqib kelsa kirish mumkin emas degan gaplarni juda ko'pchilik aytdi. Yo'q, bu narsa yo'q, bu qonun hali kiritilmagan. Men emin shu narsani dokazatsiya ham qildim. Shu videolarni ham qo'yaman. Daje ministrlar o'zidan so'raganman. Hech qanaqa hol bu qonun kiritilgani yo'q. Bemalol O'zbekistonga borib, bir hafta dam olib, xohlang 3 kun, xohlang 2 kunga tuda biratni bilet olib, dam olib kelsangiz bo'ladi. Bilet narxlariga keladigan bo'lsak, juda arzon narxda tuda abratni biletlarimiz narxi 16 ming, 15 mingdan boshlab 17 ming, 18 minggacha tuda abratni biletlarimiz bor. Endi bu biletlarimiz qayerga? Didiyonlar uchun O'zbekiston bo'ylab bu biletlarimiz 16 ming tuda abratni biletlarimiz Farg'onaga bor, 16 ming tuda abratni biletlarimiz Namanganga bor. 16 ming tuda abratni biletlarimiz Urganchga bor. Tuda abratni biletlarimiz yana Buxoroga bor. 17 ming rubl. 19 ming rubl tuda abratni biletimiz Navoiyga bor. Samarqand tuda abratni biletimiz bor. Bordi keldi tuda abratni. Samarqandga 17 mingga ham bor, 20 mingga ham bor, 15 mingga ham Samarqandga bor. Pobedaga olaman deydiganlar bo'lsa, 15500 ga tuda abratni bilet olib bera olaman. Ketishda o'zini narxini so'raydiganlar uchun bo'lsa, ketaman deydiganlarga biletlarimiz narxi O'zbekiston bo'ylab 8 mingdan biletlarimiz bor. Navoiy bo'yicha O'zbekiston bo'ylab Toshkentga 8 mingga bagaj bilan olasiz. Agar bez bagaj olaman desangiz, 5,5 mingga ham to'g'ri beramiz biletlarimiz bor. Samarqandga 5700 dan bez bagaj biletlarimiz bor. Buxoroga bez bagaj biletlarimiz 7 mingdan bor. Xo'sh, Farg'onaga 6600 dan biletlarimiz bor bez bagaj. Bagaj bilan olaman deydiganlarga ham bagaj narxlarini telefon qilsangiz biz hammasini qulayliklarini tushuntirib o'tamiz. Biletlarimiz juda arzon. O'zbekistondan kelish, O'zbekistonda hozir danlı vremya aviakassalarga bo'lsa qimmat aytib o'tgan, ko'pchilik bizdan bilet olyapti, ya'ni bu yoqdan olyapti biletni. Bu yoqda arzon. Kelish biletlarimiz O'zbekiston danlı vremya qimmat turgani uchun bizdan olyapti ko'pchilik. Bizda danlı vremya o'zi kelish biletlarimiz narxlari atiga 12 ming rubldan bagaj bilan birga olasiz. Bagaj bilan 12 mingdan kelishni olyapti odamlar. 10 ming rubl, 12 ming rubldan Buxoro, endi Buxoroga mana 6-iyunga bilet yozdik. 6-iyun biletimiz Buxorodan kelyapti. 20 kilo bagaj, 5 kilo rushnoy bilan Yuter aviakompaniyasiga 12 ming rublga bilet oldilar. 12 ming rublga Buxorodan 20 kilo bagaj, 5 kilo rushnoy bilan Buxorodan bilet oldilar. 12 ming rublga. Xo'sh, bez bagaj olaman deydiganlar bo'lsa, bez bagajga 10 ming rublga ham bor. Buxorodan kelish, Samarqanddan ham bor. Navoiydan qimmatroq ekan. Navoiydan bez bagajni o'zi 13 ming turibdi ekan. 13450 so'mdagi. Havo yo'llari qimmat. O'zbekiston havo yo'llari O'zbekistondan kelish danlı vremya qimmat turibdi. 14 ming, 13 ming shunaqa turibdi. Agar siz UTRga olaman desangiz, yo Pobedaga olaman desangiz, O'zbekistondan kelishga Aeroflot bor. Bular arzon turibdi. Atigi 10 ming eng arzoni 10 ming bez bagaji. Eng arzoni. Eng qimmati 14 minggacha olasiz bagaji bilan birga. Ma'lumot uchun aviakassa nomerlarini aytib o'taman. +7 999 914 0294. Ikkinchi raqamimiz +7 996 664 0294. Ikkala raqamimizda ham WhatsApp, Telegram bor. Siz telefon qilib ajdanaga tushsangiz yo biz ko'tara olmasak WhatsAppdan yo Telegramdan yozib qo'ysangiz, biz ko'rib turib obязательно sizga javob berib o'tamiz aka-uka opa-singillarimiz. Tak vizitkalarimiz ham bor. Buni vizitkalarimizni ham ko'rsatib o'taman. Mana shu nomerlarni skrin qilib olsalaringiz, shu nomerlarga telefon qilsalaringiz, obязательно o'zim javob beraman aka-ukalarimiz. Arzon va ishonchli aviabiletlar faqat bizda 5 dokumentlar bo'lsa, aeroportga 100% o'zim javob berib, aeroportdan vunuk va emin vunuk aeroportdan 5 problema to samolyotga chiqqan hech qanaqa problemasiz o'zim javob berib o'tkazaman. Ajdan yozdaligacha.
endi ajdana zaligacha o'zim kuzatib qo'yaman. Problemasiz ajdana zaligacha kuzatib qo'yamiz. Hech qanaqa problema bo'lmaydi aka-opa singillarimiz. Biz dokumentlar bemalol murojaat qilaveringlar. O'zbekiston, Tojikiston, Qirg'iziston qayerda fuqarosi bo'lishdan qat'iy nazar, biz dokumentlar aka-ukalarimizni o'zim bez problema to ajdana zaligacha kuzatib qo'yaman. Hech qanaqa problema bo'lmaydi dokument yo'qlar uchun. Bemalol murojaat qilishlaringiz mumkin. Dash videomuzu kuzatib boringlar. Kanalimizga obuna bo'lmaganmisiz, obязательно obuna bo'lib qo'ying. Like bosmaganmisiz, shu videoga bir dona like bosing. Like bosgan qo'linglar dard ko'rmasin, dollar ko'rsin. Hamisha o'sha dollarlarga ota-onalaringizni hajga olib borish nasib qilsin ilohim. Joningizga sog' bo'lsin, umringizga uzoq bo'lsin. Sizlar bilan shaqob show bo'ldi. Keyingi videolarga ko'rishguncha, chao.